Assalomu alaykum. Londondan BBC O'zbek xizmati barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Zo'ravonliklar manzarasida kechayotgan sulh muzokaralari Doha yig'ini Afg'oniston ayollarini nima uchun xavotirga solmoqda? Tolibonni fikri shuki, Afg'oniston ayollari 20 yil keyinga past qaytsinlar. Shuning uchun Afg'oniston ayollari 20 yil oldingi ayollar emas. Pokiston bo'ylab g'azabnok namoyishlar, dahshatli zo'rlash ayollarga qarshi zo'ravonliklar masalasini kun tartibiga chiqargan. Afg'oniston bo'ylab o'tgan tun amalga oshirilgan Taliban hujumlarida amniyat kuchlarining 32 askari qurbon bo'lgan, 25 nafari tan jarohati olgan. Jumladan Hirotning Shindan tumanidagi nazorat nuqtasida motorga joylangan bomba portlatilgan, kamida 6 askar qurbon bo'lgan. Bodg'izda ham zo'ravonliklar kuzatilgan, 3 askar o'ldirilgan. Taliban hujumlar borasida munosabat bildirmagan, ammo kuni kecha Taliban so'zchisi Muhammad Naim Dohadagi muzokaralarchilar Afg'onistondagi urushning asosiy sababini muhokama qilmagunlarga qadar otash kesim kelishuvi bo'lmasligini aytgandi. Nangarxor viloyati valisi so'zchisi u yerda ham kamida 20 askar o'ldirilganini aytadi. Ular mintaqadagi amniyat kuchlariga qarshi hujum qilishgan. Ularning bu hujumlariga javoban amalga oshirilgan hujumda qo'mondon va qizil qitta hamda xorijiy jangarilardan iborat bo'lgan 29 tasi o'ldirilgan va 20 tasi yaralangan. Ammo baxtga qarshi bizning mahalla va boshqa amniyat kuchlarimizdan ham 20 ta askar jon bergan va 15 tasi yaralangan. Dohada esa Afg'on hukumati va Taliban tamos guruhlari muzokaralar shakli shamoyili yuzasidan kelisha olmaganlarini aytishgan. Taliban muzokarachi hayatiga ko'ra hali mubohasalar davom etmoqda. Avvalroq hukumat hayati a'zosi to'g'ridan-to'g'ri muzokaralar kun tartibini belgilash kechikayotganiga asosiy sabab xorijiylarni jarayonga aralashtirmaslik kabi qator masalalarda kelishilmagan ekanini bildirdi. Muzokaralar jarayonidagi bohasali mavzulardan yana biri bu ayollar haqlari masalasi. Tunov kun Nangarxorda ayollar namoyish uyushtirib, mamlakatda imkon qadar tezroq sulh kelishi, barqarorlik o'rnatilishini talab qilishgan. Ayni paytda esa Afg'oniston ayollari Taliban bilan muzokaralar ularning haqlari boy berilishiga yetaklaydi degan qo'rquvda. Tahorlik faol Ruqiya Alizoda bu boradagi fikrlari bilan. Albatta, sulh prosesi Afg'oniston uchun kerakli bir prosa. Nima uchunki 40 yil urushlar uchun Afg'oniston mardimi, ulusi ko'p ezilib ketdi, ko'p mushkulotlarni ko'rdi. Shuning uchun ayollar uchun ham ko'p muhim bir prosa. Nima uchun shu necha kundan beriki sulh prosesini gap-gaplari bor. Ayollar ko'p tashvishda, televizorlar orqali, mana bu Facebooklar orqali kutib turibdilarki, qana Taliban yo Afg'oniston davlati ayollar uchun biron gaplarni aytama, tashvishlar rafa bo'lama deb shunday bir fikrlarda. Chun Talibonni fikri shulki, Afg'oniston ayollari 20 yil keyinga past qaytsinlar. Shuning uchun Afg'oniston ayollari 20 yil oldingi ayollar emas. Hozir Afg'oniston ayollari nizomga kirgan ayollar, pantunda bo'ladigan ayollar, matbuot ayollari va har bir ishlarga davlat nihodlarmi yo g'ayri-davlat nihodlarmi bularda ishlab kelayotgan bir ayollar. Shuning uchun ayollar tashvishi shulki, Taliban davlati ayollarni ya'ni sarnavushtini ochiqlasinlar ki qaysi hadgacha, qanchagacha bizga haq beradilar va shuni biz bilishimiz zarur. Nima uchun ayollarni tashvishlaridan biri shulki, mabodo Taliban davlati kelgandan keyin biz keyin shu asoratga qolsak, shu sobiqa vaqtga qaytsak, uyga qolsak, ishlay olmasak, hatto maktablarga o'qiy olmasak, nima uchunki biz ularni fikrlarini tenglab kelyapmizki, aytadilarki, ayollar hech qachon erkaklar bilan bir yerga ishlay olmaydilar, yo maktabga o'qiy olmaydilar, pantunda o'qiy olmaydi deb fikrlarini bildirib kelyaptir. Shu uchun biz ko'p tashvishdamiz.
Men Talibondan istiyman. Men qaysi bir jamiyada ishlaydigan bir ayol bizni haqqimizda ochiqlasin va bizga haq bersinlar. Biz ham ishlaydik. Biz ham inog'alarimizni yoniga turib ishlaydik. Hozirgacha ishlab kelibmiz va ishlaydik. Shu 20 yillik yo 18 yillik zahmatlarimiz, olgan ozodliklarimiz, erkinligimiz o'rtadan ketmasin. Va men oxirga shu borgan ayollar, muzokaraga qatnashgan ayollar masalan Fauziya Kufidan va boshqa ayollarki shu butun Afg'onistonda ayollardan nimoyandalik qilib to'xtabdi unda ulardan istaymanki shu ayollarni borasiga ro'baro 100% o'ltirib ular bilan Taliban bilan gaplashsinlar. Azizlar, siz bu borada qanday fikrdasiz? Mulohazalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasiga yo'llang. Dasturlarimizni to'liq shaklda YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qila olasiz. Internetdan bizni BBC O'zbek Afg'oniston deb qidiring. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Yunonning Lesbos oroli polisi minglab muhojirlarni buzilgan Moria jamlog'idan Karatepe shahridagi yangi chodirlarga ko'chirmoqda. Qochqinlar o'tgan hafta jamloqqa o't ketgandan beri ochiq havoda qo'lbola chodirlarda yashab kelishmoqda edi. 4 nafar afg'onistonlik qochqin jamloqqa o't qo'yishda ayblangan. Chin Xinjiangdagi millionlab uyg'urlarni Pekinning ta'rifichi tarbiyaviy dasturdan o'tkazgan. Ushbu loyiha dunyo bo'ylab qattiq tanqid qilingan. Chin hukumatining Xinjiangdagi siyosati himoya qilingan hisobotida tanqidlar rad etiladi va maxsus markazlar uyg'urlarni qayta tarbiyalashni maqsad qilgani ta'kidlanadi. Ammo unda jamloqlarda qancha odam jo'natilgani ochiqlanmaydi. Jamhur rais Tramp koronavirusga qarshi samarador vaksin kelasi bir necha haftada imkonli bo'lishini aytgan. Ammo bu davo sog'liqni saqlash mulozimlarining vaksin kelasi yil o'rtalarida paydo bo'ladi degan taxminlarga ziddir. Uning demokrat raqibi Jo Bayden Trampni vaksin masalasini saylovda yutish uchun suiiste'mol qilayotganlikda ayblagan. Pokistonda dahshatli bir hujum ortidan ayollarga qarshi zo'ravonlik masalasi diqqat markaziga chiqqan. Joriy oy mutarida kelayotgan ayol zo'rlik bilan tushirilgan va bolalarining ko'z o'ngida zo'rlangan. Bosh vazir hujumni amalga oshirgan ikki erkakni axtalashga chaqirgan. Lahordan BBC xabarnigori guzorishi. Qora qalpoq kiygan shaxs Pokistonda qidiruvda bo'lgan odamlardan biri. U shafqatsiz zo'rlashda ayblangan. Uning qilmishlari butun xalqni larzaga keltirdi. 9-septembr kuni 30 yoshda bo'lgan ayol ikki bolasi bilan birga motorda ketayotganda motorining yoqilg'isi tugagan. U polisdan yordam so'rash uchun shu yerda to'xtashga majbur bo'lgan. Ammo ko'p o'tmay o'g'rilar deb taxmin qilingan ikki shaxs uning motorining oynasini sindirishgan. Mayda shishalari bu yerda hali ham bor. Ikkovlon ayol va bolalarni motordan sudrab, ularni dalaga olib chiqib, ayolni bolalarning ko'z o'ngida zo'rlaganlar. Jinsiy tajovuz haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Lohunning yangi tayinlangan polis boshlig'i ikki farzandli ona kechki tunda tashqariga chiqmasligi kerak edi degan fikrni bildirgan. Mamlakat bo'ylab g'azablangan ayollar ko'chalarga chiqishdi. Jabrlangan ayolni zo'rlangani uchun ayblamaslik kerak. Zo'rlagan shaxs aybdor. Mardum ikki zo'rlangan shaxsni dorga osishni talab qilmoqda. Ammo bosh vazir kimyoviy moddalar vositasida ularni axtalashni pishnot qildi. Biroq hamma ham bu fikrga qo'shilmaydi. Biz bilamizki, zo'rlash va muhodira moddalar bilan shug'ullanish, qotillik va voyaga yetmaganlarni zo'rlash kabi jinoyatlar Pokistonda o'lim bilan jazolanadi. Raqamlar kamaydimi? Yo'q. Polis ma'lumotlariga ko'ra, Punjobda har kuni 10 ta zo'rlash holati haqida xabar beriladi. Ammo haqiqiy holatlar soni ancha yuqori deb ishoniladi. Chunki viloyatda 110 million kishi yashaydi. Va boshqa bir ayolning hikoyasidan ko'rinadiki, adolatga erishish qiyin. 6 oy oldin uning qizi zo'rlangan. Polis shikoyatni qaytib olish uchun unga bosim o'tkazmoqda. Polis qizim va menga qo'ng'iroq qilib, zo'rlagan shaxsni kechirishimizni so'radi. Ular menga jinoiy ishimiz zaif ekanini aytdi. Men faqat qizim uchun adolat istayman. Bu yerdagi har bir kishi zo'rlangan holda polisga murojaat qilishi bilan hech narsaga erisha olmasligini yaxshi bilishadi.
Shuning uchun ba'zilar zo'rlangani haqida ijtimoiy tarmoqlarga xabar berish ularning dardi eshitilishining yagona usuli deb ishonishlari ajablanarli emas. 5 yil muqaddam urushga qatnashish uchun Suriyaga borgan beljumlik o'smir Yevropadagi terror bilan bog'liq eng yirik mahkama ishida asosiy guvohlardan biriga aylangan. Jejoin Bontek Sharia 4 beljum guruhidagi sobiq do'stlariga qarshi dalillarni taqdim etgan. BBC xabarnigori Nick Beck u bilan suhbatlashgan. Jejoin Bontek musiqa yaratish unga jinoiy o'tmishini unutishga yordam beradi deb umid qilmoqda. 9 yil avval u Sharia 4 Belgium islomiy guruhiga qo'shilgandi. 2 yildan so'ng 18 yoshida u Suriyadagi urushga yo'l oldi. Siz shunchaki qo'y kabi yergashasiz. Hamma do'stlarim u yerda. Meni ham u yerga borishim kerak deb o'ylaysiz. Lekin meni o'shanda nimalar kutayotganligini aniq bilmas edim. U yerga yetib borganimning birinchi haftasida yo'q, qo'shiqlarimdan birida birinchi kun deb nomlangan qo'shig'imda kuylaganimdek kelganimdan afsuslandim. Men bu qo'shiqni tez orada ommaga taqdim etishim mumkin. Qo'shiqning so'zlari bunday edi. Birinchi kuni ular qurol bilan yurishibdi. Meni dardim cho'lg'ab oldi. Birinchi kuni hayajonga tushdim. Shunday qilib ilk kundanoq men bu yerda nima qilyapman deb o'zimdan so'ray boshladim. Do'stlarim atrofda qurol ko'tarib yurardilar. Men ularga qo'shilishni istamasdim. Bu vaqtda aytganimda ular menga ishonmadilar. Ular meni 7 oyga qamoqqa tashladilar. Siz biron bir janglarda qatnashganmisiz? Yo'q, chunki birinchi haftada yo'q qamoqqa olingandim. Suriyada Bontek, g'arblik jurnalistlar jumladan keyinchalik o'ldirilgan amerikalik James Foley va hanuz qayerda ekanligi noma'lum britaniyalik John Cantell bilan birga bir xonada saqlangan. Men o'sha yerda James va John bilan uchrashgan edim. Olinganimdan so'ng ular bilan juda yaxshi do'st bo'lib qoldik. Va afsuski, bilasizmi, biz nima bo'lganini hammamiz ko'rdik. Ularning oilalariga hamdardlik bildiraman. Bontekning otasi uni Belgiyaga olib ketish uchun Suriyaga safar qildi. U dastlab Doishga qarshi guvohlik berdi. 3 yillik shartli qamoq jazosiga hukm qilindi. Yana qo'shimcha 44 kishiga jazo tayinlandi. Hozir ham ushbu odamlarga qarshi guvohlik berganingiz oqibatida qo'rquvdamisiz? Men eng yomon kunlarni boshdan o'tkazdim. Xo'sh, hozir nimadan qo'rqishim kerak? Men eng yomon vaqtlarni ortda qoldirdim. Shuning uchun nimadan qo'rqishim kerak? Men hozir shu yerdaman. Agar ular biron bir ish qilishni xolasalar edi, men allaqachon o'lib ketgan bo'lardim. Jo Juen o'zining Born Again nomli birinchi albumini o'zi ishlab chiqqanini aytadi va unga ikkinchi imkoniyat berilishiga umid qilmoqda. This is not the mainstream. Men asosan yalang'och xonimlar yoki katta motalar haqida so'z yuritadigan rap qo'shiqchisi emasman. Mening qo'shiqlarim o'zgacha, chunki mening o'z aytar so'zim bor, so'zlaydigan hikoyam bor. Bu g'ayrioddiy hikoyadir. Bugungi kunda Belgiyada odamlar sizga qanday munosabatda? Hamdardlik bormi yoki odamlar sizga o'sha paytda yosh bo'lishingizga qaramasdan Sharia 4 Belgiyaga qo'shilib Suriyaga ketishni tanlagan odam sifatida qaraydilarmi? Ko'p narsa jamoatchilik fikri bilan bog'liq. Shundaymi? Men shaxsan o'zim do'stlarimga yoki endi tanishgan insonlarimga hammasi o'zgacha ekanligini tushuntirishga harakat qilaman. Lekin ular amalda bu narsalar o'zgacha ekanligiga ishonmaydilar. Men ularga haqiqatni aytaman. Haqiqat esa ular o'qigan narsalardan boshqacha. Ular internetda va haqida ma'lumot to'lib yotibdi. Nima uchun men u aytgan gapga ishonishim kerak deb o'ylaydilar. Ammo menga baribir ishonishmasin. Nima gapirishsa gapirsin. Alal oqibat bu mening hayotim. Men odamlar nima deb o'ylashlari haqida qayg'urmayman. You're 25 years old now. Hozir siz 25 yoshdasiz va orqaga qarab 18 yoshda bo'lgan o'zingizga nima deb aytgan bo'lardingiz? What the hell are you doing? Nimalar qilyapsan o'zi deb aytgan bo'lardim. Chiq u yerdan, ortga qayt va bu odamlarni ortda qoldir. Ular bilan gaplashma. Ota-onangga quloq sol. Bilasizmi, sizning boshingizni aylantirib qo'yganlari uchun ota-onangiz bu odamlardan uzoqroq bo'ldi deysa, siz ular yaxshi odamlar. Men faqat ma'ruzalariga quloq tutayapman. O'rganyapman deysiz, to'g'rimi? BBC yangiliklar bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling. Oqshomingiz xayrli o'tsin.